Meva foydali deb hisoblansa-da, ba'zilari ortiqcha vazn yo'qotishga yordam beradigan oziq-ovqat ro'yxatiga kira olmaydi. Chunki ular haddan tashqari shirin yoki kaloriya miqdori yuqori bo'ladi. Ushbu videoda siz bilan avval dieta uchun kaloriyasi kam bo'lgan mevalarni, so'ng dieta paytida saqlanishingiz kerak bo'lgan 5 ta mevalarni ko'rib chiqamiz. Eslatib o'taman, bu ma'lumotlarni to'liq va to'g'ri tushunish uchun videoni oxirigacha ko'rish tavsiya etiladi. Ko'p kuzatuv tadqiqotlari shuni ko'rsatdiki, ko'proq meva va sabzavotlar iste'mol qiladigan odamlarda turli xil kasalliklarga chalinish xavfi past bo'ladi. Kaloriyasi kam bo'lgan birinchi mevamiz qulupnoy. Olimlar aytishlaricha, qulupnoyning tarkibida kaloriya miqdori juda past hisoblanadi. Hattoki qulupnoy asosida parhez ham mavjud. Bunday parhez natijasida teri yosharadi va vitaminlarga boy bo'lgan qulupnoy unga yaxshi ta'sir qiladi. Biroq foydali ekan deb me'yordan ortiq iste'mol qilish tavsiya etilmaydi. Chunki allergiyasi borlarni bezovta qilish xavfi mavjud. Ikkinchi mevamiz olma. Olma qon tarkibidagi xolesterin miqdorini pasaytirish xususiyatiga ega. Uning po'stlog'i saraton kasalligini oldini olishda foydali hisoblanadi. Olmani po'stlog'i bilan yeyishga harakat qiling. Bu tarzda iste'mol qilish orqali organizmga kversetin va vitamin C kirib boradi. Uchinchi meva esa tarvuz. Tarvuz tarkibida moddalar bilan birga vitamin 1, vitamin 2, vitamin C va boshqa juda ko'p foydali vitaminlar mavjud. Ular organizmda moddalar almashinuvi va ovqat hazm qilish tizimini yaxshilash imkonini beradi. Issiq kunlarda ko'p miqdorda tarvuz yeyish orqali ortiqcha vazn muammosidan qutulish mumkin. To'rtinchi mevamiz nok. Uning tarkibida ko'p miqdorda qand, ferment, mikroelementlar, misol uchun yod va vitamin 1 va boshqa vitaminlar mavjud. Shu bois nok sharbati tana a'zoga foydali hisoblanadi. Nok yaralarni tez fursatda bitishga yordam beradi. Haroratni tushirish xususiyatiga ham ega. Nok tarkibidagi kaliy yurak faoliyatini yaxshi ishlashini ta'minlaydi. Nok yod moddasiga boy bo'lib, qon tomirlari faoliyatini yaxshilashga yordam beradi. Nok mevasi ichak faoliyatini yaxshilab, bakteriyalarga qarshi kurashish xususiyatiga ham ega hisoblanadi. Uning hidi qancha xushbo'y bo'lsa-da, shuncha foydalidir. Va oxirgi mevamiz esa apelsin. Apelsin C vitaminiga boy bo'lish bilan birga kletchatka boy hisoblanadi. Bundan tashqari apelsin tarkibida xolesterin miqdori kamaytirish, qondagi qand moddasini pasaytirish xususiyatiga ega bo'lgan pektin va foydali moddalar bor. Bu tabiatning ne'mati bo'lishi, apelsin ayniqsa qandli diabet bilan og'ruvchi kasallarga foydali hisoblanadi. Apelsin oshqozon ichak faoliyatini yaxshilab, organizmni tozalash xususiyatiga ham egadir. Eslatma do'stlar, sog'lik uchun foydali bo'lgan maslahatlarni o'tkazib olmaslik uchun Tabiiy Davo kanaliga obuna bo'lganingizga ishonch hosil qiling. Ana endi dieta qilayotganlarga kaloriyasi yuqori bo'lgan ba'zi mevalarni ko'rib chiqamiz. Birinchisi, avokado. Har qanday yuqori kaloriyali mevani kamroq iste'mol qilish kerak. Ushbu yuqori kaloriyali mevalardan biri avokado. Bu mevaning 100 grammida taxminan 160 kaloriya borligi aytiladi. Avokado foydali yog'larning yaxshi manbai bo'lsa-da, o'rtacha miqdordan ortiqcha iste'mol qilganda bu sizning raqamlaringizni tortish shkalasida osonlikcha oshirishi mumkin. Bu sizning dietangizdan butunlay chiqarib tashlaysiz degani emas. Eng yaxshisi bu mevani me'yorida iste'mol qiling. Uzum. Ular umumiy sog'liq uchun juda yaxshi bo'lsa-da, uzum shakar va yog'lar bilan to'ldirilgan. Bu esa ularni vazni yo'qotish uchun qattiq dietada ovqatlanish uchun tavsiya etilmaydi. 100 gram uzum tarkibida 67 kaloriya va 16 gram shakar bo'lishi mumkin. Ya'ni ushbu mayda lazzatlanishlarni muntazam ravishda iste'mol qilish vazn ortishiga olib kelishi mumkin. 3. Quruq mevalar. Olxo'ri, mayiz va boshqa kabi quruq mevalar ko'proq kaloriyaga ega, chunki ular tarkibida suv yo'q. Aytishlaricha 1 gram mayizda uzumga nisbatan ko'proq kaloriya bo'lishi mumkin. Demak, 1 stakan mayiz tarkibida 500 kal, 1 stakan olxo'ri tarkibida esa 450 kaldan ko'proq kaloriya bor. Bu sizning vazningizni kuzatayotgan bo'lsangiz, juda ko'p quruq mevalarni cheklangan miqdorda iste'mol qilish yaxshidir.
To'rtinchisi banan. Ha, albatta siz buni to'g'ri eshitdingiz. Banan o'ta foydali, ammo ortiqchasi bo'lmaydi. Banan kaloriya bilan to'ldirilgan va unda haddan tashqari tabiiy shakar mavjud. Bitta banan taxminan 150,5 kaloriya, ya'ni taxminan 37,5 gram uglevodlarga ega. Shunday qilib, agar siz har kuni 2-3 dona banan iste'mol qiladigan odam bo'lsangiz, ehtimol bu vazn oshirishga olib kelishi mumkin. Eng yaxshisi kuniga bitta banan iste'mol qilish kerak. Oxirgisi mango. Ananas va mango kabi tropik mevalar sizning vazn yo'qotish rejangizga xalaqit beradigan maxfiy kaloriyalarga ega bo'lishi mumkin. Haddan tashqari shirin bo'lgan bu mevalardan saqlanish yaxshidir. Bu mevalarning barchasi sog'lom va hech qachon ularni iste'mol qilishdan qo'rqmasligingiz kerak. Ammo ularni ko'p miqdorda iste'mol qilish vazn yo'qotish safarini sekinlashtirishi mumkin. Yaxshisi, porsiyani boshqarishni mashq qiling va vaznni sog'lom tarzda yo'qoting. Maslahatlarimiz o'z nihoyasiga yetdi do'stlar. Ushbu videodan foyda olgan bo'lsangiz, birgina like bosishingizni javoban kutib qolamiz. Albatta bizni qo'llab turayotgan do'stlarimizga baxt va sog'lik tilab qolamiz. Aytgancha do'stlar, sog'lik uchun foydali bo'lgan ko'p maslahatlarni o'tkazib yubormaslik uchun bizning kanalimizga, Tabiiy Davo kanaliga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmachasini bosganingizga ishonch hosil qiling.